Endi quyidagi matnlar bilan berilgan masalalarni ko'ramiz. Birinchi masala, Rom 124 ga diagonallardan biri 6 ga teng. Uning tomonini toping, ya'ni Romning tomonini toping. Ha, Rom hamma tomoni bir-biriga teng, 124 ga teng. Diagonallardan biri 6 ga teng. Aytaylik D1 teng 6 ga. Uning tomonini toping, ya'ni Romning tomonini toping. Buning uchun biz dastlab Romning ikkinchi diagonalini topamiz. Buning uchun 103 mana bu formuladan foydalanamiz. S teng S teng 1 taqsim 2 D1 ko'paytiruv D2. S ning o'rniga 24 yozaman. Bitta diagonalni o'rniga 6 yozaman va ikkinchi diagonalni topamiz. Yes, 24 teng 1 taqsim 2 ko'paytiruv diagonalni o'rniga 6 yozsam 6d2 bo'ladi. Qisqartiramiz 3 qoladi. Bu yerdan d2 teng tenglikni 3 ga bo'lsak 8 ekani kelib chiqadi. Demak, ikkinchi diagonal 8 ga teng ekan. Birinchi diagonal berilgan. Yana bu yerdan uning tomonini, ya'ni Romning tomonini topamiz. Romning tomonini topish uchun biz mana bu formuladan foydalanamiz. D1 kvadrat qo'shuv D2 kvadrat teng 4a kvadrat formuladan foydalanamiz. Diagonallar berilgan 6 va 8. 6 ning kvadrati qo'shuv 8 ning kvadrati teng 4a kvadrat. 36 qo'shuv 64 100 bo'ladi. 4a kvadrat. Bu yerdan a kvadrat teng 100 ni 4 ga bo'lsak 25. Bundan esa a teng 5 ekanini kelib chiqardi. Shunday qilib javob Romning tomoni 5 ga teng ekan. Navbatdagi masala Rom tomoni 10 ga bir burchagi 150 gradusga teng. Uning yuzini toping. Romning yuzini topamiz. Romning tomoni 10 ga teng. Demak, hamma tomoni 10 ga teng, chunki Romning hamma tomonlari bir-biriga teng. Hammasini yozib chiqsak ham bo'ladi. Bir burchagi 150 gradusga teng. Demak, o'tmas burchagi 150 gradusga teng. Mana bu ham 10 ga teng, bu tomon ham 10 ga teng. Uning yuzini toping. Romning yuzini topish uchun endi mana bu formuladan foydalanamiz. A kvadrat sinus alfa. Bu yerda alfa Romning ixtiyoriy burchagi, o'tkir burchagi bo'lishi ham mumkin, o'tmas burchagi bo'lishi ham mumkin. A 10 ga teng, 10 ni kvadratni ko'paytiruv sinus 150 gradus. Sinus 150 gradusda 1 taqsim 2 ga teng. 10 ni kvadrati 100, 100 ni 2 ga bo'lsak 50. Demak, Romning yuzi 50 ga teng ekan. Javob 50. Navbatdagi masala Rom yuzi Romning yuzi 16 ga, perimetri 12 ga teng. Uning diagonallari yig'indisini toping. Romning yuzi 16 ga teng ekan. S teng 16. Perimetri 12 ga teng. A perimetri 4a ga teng. Perimetri berildi degani uni tomonini berildi degani bilan bir xil. Bu yerdan 4 ga bo'ladigan bo'lsak, Romning tomoni 3 ga teng ekan. 12 bo'lib 4 3. Demak, Romning tomoni 3 ga teng, Romning yuzi 16 ga teng ekan. Xo'p, endi uni diagonallar yig'indisini toping. D1 qo'shib D2 ni toping. Dastlab biz kvadrat diagonallar yig'indisini emas, diagonallar kvadratlari yig'indisini topaylik. Ya'ni D1 qo'shuv D2 kvadratni topaylik.
Bu teng d1 kvadrat hoşu d2 kvadrat hoşu 2 d1 d2. Hop, d1 kvadrat hoşu d2 kvadrat. Mana bu. 4a kvadrat keteng. Bu ham teng 4 köpaytiru. Ta tamamı 3 keteng edi. 3'ün kvadratı 9. Demek bu 36 keteng eken. Demek d1 kvadrat hoşu d2 kvadrat 36 keteng boldu. Yani d1 köpaytiru d2 nime keteng. Romlu yüzü 16 keteng ekeni verilgen. Demek 1 taksım 2 d1 d2. Demek bu 16 keteng eken. O halde d1 d2 bu 32 keteng. Demek d1 diagonalları köpaytması 32 keteng. O halde bana bu 2 köpaytiru 32. Bu ham teng 64. Demek bana bu 2 d1 d2 64 keteng eken. O halde bu 2 umumi yığındı 36 koşu 64. 100 keteng eken. Bir yerden ildiz çıkarıp diagonalları yığındısını topu koysak buladı. O halde d1 koşu d2 10 keteng buladı. Cevap diagonalları yığındısı 10 keteng.